ustoz onam besh mahal namoz o'qiydilar bundan o'n yil oldin pirdan qo'l olib uch kun chilla o'tirganlar hozirda esa kinna soladilar go'daklarni beshikka belaydilar va chiroq qo'yadilar onamning qilayotgan bu ishlari to'g'rimi bismillahi vassalotu vassalam ala rasulloh <laughs> bunaqangi ishlar shariatda e, umuman noto'g'ri hisoblanadi biror bir to'g'ri joyi bor degan joyi yo'q buni birinchidan qo'l oshib olish masalasi bu qul olganda ham o'shanaqangi bir polchi sifat odamlardan qul olib balki polchi sifat emas polchilarni aynan o'zlaridan qul olishlik bu narsa umuman shariatga to'g'ri kelmaydigan narsa keyin mana shunaqangi ishni qilayotgan odamlar o'zlari nima qilayotganligini o'zi ham bilmaydi ya'ni birorta bir ilm ustiga qurilingan bir ma'rifat ustiga qurilingan dalilga qurilingan narsa emas bu ota bobomiz qilib kelgan bomalarim qilgan degan meni o'zi asli qo'limiz bor ekan boshdan bo, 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 bosh orqali ekanmiz degan gaplarni qilinadi bularni bunday yig'ishtirib qaraganda bir jinlardan bo'lgan e, bir sultonlik deb tushunsa bo'ladi ya'ni jinlar insoniyatga o'sha o'zini hukmdorligini o'tkazib ba'zi bir odamlar orqali o'zlarini ishlarini ba'zi bir odamlar orqali qiladi mana shu odamlar vosita jinlar bilan insonlar o'rtasidagi vosita bo'lgan insonlar yo folbinlar yoki folbinlarni shogirdlari mana shunaqangi kinnachilar bo'ladi bunaqangi ki, kinnachilar folbin to'la ma'noda folbin bo'lmasa ham lekin o'sha folbinlarni qilayotgan ishlarini qiladi qilayotgan ishlari umuman ko'pi shirkiy ishlar madad so'rashda ollohdan boshqadan madad so'rashlik haligi chiq undan kirgan bo'lsang chiq bundan kirgan bo'lsang chiq deb har xil ishlarni qilishlik shariatga to'g'ri kelmayoitgan ishlarni qiladi yoki chaqaloqlarni masalan olib turib ularni e, beshikka belashda o'shalarni qo'li bilan qilish ba'zi holatlarda xo'rozni so'yib o'sha xo'rozni qonlari bilan uni yuzlariga tegib qonatib shunaqa e, qilayotgan kampirlar ayollar ko'pincha mana shu ishni qiladi ular bilmaydi o'zlari ham bilmaydi nima qilayotganligini o'zlari gapidan og'zidan chiqayotgan gaplari juda ham xunuk bir gaplar ham ba'zan chiqadi ya'ni alloh taologa shirk keltiradigan gaplarni ham chiqaradi shuning uchun e, ham bizni nasihatimiz shuki bunaqangi ishlarni qilayotgan odam agar oxiratdan umidi bo'lsa bu ishni to'xtatish kerak biz musulmon kishilarmiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizni boshchimiz bizni dinimiz islom islom dinida bunaqangi narsalar yo'q bunaqangi narsalar hamma narsa ya'ni rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sunnatiga muvofiq bo'lishlik kerak tug'ilgan chaqaloqniga qilinadigan ishlar uni odoblari albatta bola tarbiyasi haqida gapirilgan joylarda gapiriladi ya'ni eng muhimi bola tug'ilgandan keyin unga yetti kunlik bo'lganda aqiqa qilishlik yettinchi kunida aqiqa qilishlik va sochlari oldirilishligi va unga ism qo'yilishligi mana bu narsalar o'zi shu shariatdagi berilgan odoblardan undan tashqari bir qo'shimcha narsalar qo'shishlik bolaga uni beshikka belashdagi marosimlar Uh, uni keyin xo'roz so'yib qon khon, qonlatish mana shunga o'xshagan narsalar bizni shariatimizda umuman yo'q balki shariatga zid bo'lgan aqidani buzayotgan narsalardan bu shuning uchun ham bunaqangi ishlarni qilmaslik kerak qiladigan odamlar tavba qilsin maiza yetib kelgandan keyin agar tushunib tavba qilsa alloh taolo o'tgan narsasini kechiradi bunaqangi qo'lagan odamlar o'zi birovni ko'rsa masalan jin teggan odamni ko'rsa o'g'jib qaltirab qoladi uh, buni sababi o'sha jin unga hukmron bo'lganligidan bo'ladi bundan qo'rqmaslik kerak aytadiki bu og'ir yuki bosadi buni qilmasam men og'ir bo'laman mana shu ishni qilganimdan keyin yengil bo'laman degan gaplarni de gapiradi de de. o'sha jinlarni hukmron bo'lganligini bu mana bu dalili o'zlarini tili bilan aytadi shuning uchun ham bu narsalardan to'xtash kerak qulo bi robbil falanani o'qib fotiha surasini o'qib oyatil kurslarni o'qib o'ziga ruqiya qilib alloh taologa bog'lanish kerak agar allohga bog'lansa alloh yordam beradi albatta bu jini shaytonlarni hech qachon xolis e, mo'min odamlarga hukmron qilib qo'ymaydi shaytonni iymon keltirib taqvo allohga tavakkul ta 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 qiladigan odamlarga saltanati hukmronligi yo'q uni saltanati sal uni hukmronligi kimga o'tadi o'szhila shaytonga do'st bo'lgan odamlarga o'tadi va ular shaytonni do'st tutib olloh taologa shirk e, keltiradigan shu shaytonni ollohni qo'yib shaytonga ibodat qilayotgan odamlarga shayton hukmron bo'ladi bo'lmasa Bu shayton kelib turib o'zi odamni qo'lidan qayrib bir joyga olib ketmaydi bunaqangi qudratni olloh taolo bermagan bularga hech qaysi shaytonni kuchi yetmaydiki insonni kelib qo'lini qaytarib olib ketishga inson o'zi qalbidan shu shaytonga moyil bo'ladi mana shu moyilligini sababidan mana shunaqangi narsalar kelib chiqadi muhimki maviza yetib kelgandan keyin agar inson to'xtab tavba qilsa o'tgan narsalar kechiriladi agar bunda davom etadigan bo'lsa bu juda ham katta bir munkar ish buni oqibati yomon bo'ladi ollohga yo'liqqanda hayotda ozginagina hayotda yashab allohni oldiga shunaqangi katta masiyatlar bilan shirklar bilan yo'liqishlikdan alloh taolo o'zi asrasin alloh taolo hamma gunohlarni kechiradi zino bo'ladimi o'g'irlik bo'ladimi odam o'ldirish bo'ladimi lekin shirkni kechirmaydi ularni olloh kechirishligi mumkin va do'zaxga kirsa ham odam bir kuni chiqishi mumkin gunoh ish qilgan odamlar lekin shirk ishlarni qilgan odam do'zaxdan chiqmaydi o'shani bilaylikki bu narsa juda ham katta bir xatarli narsa alloh taolo o'zi insof tavfiq bersin hammamizga allohim amin